Assalomu alaykum, hurmatli pazandalar, aziz uy bekalari. Bugun men sizlarga kurka go'shti, ya'ni indyukdan ichiga palov solingan indyukni duxovkada tayyorlashni ko'rsatib beraman. Turkiyada hindi dolmasi deyiladi. Mana butun bitta kurka go'shti, ya'ni indyuk go'shti ichi tozalab olingan. Oldim va tuzlab, undan keyin o'zingiz tabingizga ko'ra sous tayyorlaysiz. Men qatiq va tomat, zaytun yog'i, tuz, ziravorlar bilan tayyorlab oldim. Mayonez yoki ketchup bilan ham tayyorlasangiz bo'ladi. Mana alohida aralarini ochib, har bir qismini tuzlab chiqayapman. Juda ham yaxshi tuz bilan yedirish kerak bo'ladi. Mana tuzlab oldim. Tuzlab bo'lgandan keyin sous surib chiqamiz. Har bir tarafiga, ichlari, har tomoniga tegish kerak bo'ladi. Sous qilib chiqamiz. Mana qilib oldik. Turkiyada asosan bu taomni yangi yil bayramida yeyishadi. Hindi dolmasi deydi. Bizga esa xohlagan paytda tayyorlab yeyishlaringiz mumkin. Yana shuni ham aytib o'tishim kerakki, ichiga esa palov tiqamiz. U palovim videolarim orasida bor, turk pilavi deyilgan yoki qaynatilgan guruch yoki kartoshka dedingizga ko'ra. Mana lavrov list va piyoz, 2 dona piyozni o'rtasidan bo'lib oldim. Sochni chiqish uchun mana palovim tayyor bo'lgan edi. Tayyor palovni issiqligicha ichiga solib chiqayapman. Mana ko'rib turganingizdek. Ana endi termometr bor, go'sht pishganini o'lchaydigan termometr suqib chiqdik, plastmas. Endi mana to'ldirib olgandan keyin zubochistka bilan yopib olaman. Tikib chiqaman zubochistka bilan. Xohlasangiz igna ip bilan tiksangiz ham bo'ladi. Zubochistka bilan tikkanda necha dona zubochistka qo'yganingizni unutmasligingiz kerak pishganaga chiqarib olish uchun. Mana endi salofanga solamiz duxovkaga. O'zi spetsial mana shunaqa tovuq go'sht, indyuk kurka go'shtlarini pishirish uchun juda ham katta salofan. Mana ichiga solib oldik. Ichiga solib olganimizdan keyin duxovkaga xo'jayinim yordam berdilar, juda ham og'ir. Duxovkada 170-180 darajada 2 soat pishirdik. 2 soatdan keyin mana pishdi. Zubochistkalarni olib chiqdik, olib tashadik va dasturxonga tortiq etdik. Ko'rib turganingizdek issiqligicha mana ichidan palovlari ham, oshlari ham ko'rinib turibdi. Mana shunaqa bo'lib, mazali bo'lib tayyor bo'ldi bizning kurka go'shtimiz, ya'ni hindi dolmamiz. Sizlarga ham tayyorlab ko'rishni tavsiya etaman. E'tiboringiz uchun rahmat.